Tumanning 157 ta fermer xo'jaliklari joriy yil hosili uchun donning istiqbolli navlarini ekishgan edi. Qolaversa, davlat rahbari tomonidan yaratib berilgan sharoitlar, tizim asosida moddiy resurslar va mablag'larni o'z vaqtida yetkazib berilgani hamda viloyatning boshqa hududlaridan o'rim kombaynlari yordamga yuborilgani davlat rejasini viloyatda birinchi bo'lib bajarilishida muhim omil bo'ldi. Ayniqsa tumanning Roziya, Oynazar va singari g'allakorlari o'z zimmalaridagi shartnomaviy rejani birinchilardan bo'lib bajarib, umumiy xirmonga munosib hissa qo'shdi. Bu yıl 2022 yılda galla rejani birinchilardan bo'lib tumanimizda bajardik. 130 tonna o'rniga davlatga 147 tonna don mahsulotlarini yetishtirib berdik. Ana gallamiz 70 sentnerdan hosil berdi. Ana davlatimizga un mahsulotlarini, xalqimizga un mahsulotlarini arzonlashtirish uchun qilgan mehnatimiz sarmoyasi. O'tgan yilga qaraganda ham bug'doyimiz ancha yaxshi buyul. E'tiborli jihati, bu yilgi mavsumdan g'allaning davlat xarid narxi bozor bahosiga tenglashtirilgani fermerlar moddiy manfaatdorligini oshirmoqda. Davlatga sotilayotgan saradondan tashqari hosilning salmoqli qismi jamoalar ixtiyorida qolayotgani ham katta xirmonga hissa qo'shayotgan har bir mehnatkash uchun sof foyda deganidir. Shu kecha kunduzda esa Xorol bozor dalalarida o'rim shiddati hamon baland, hali o'rilmagan g'alla maydonlari ham anchagina. Buning uchun oltinday tovlanayotgan g'allazorda mahalliy 9 ta zamonaviy kombayn va boshqa tumanlardan hasharga yetib kelgan 61 ta yuqori unumli kombayn ekipaji va hosilni tashishda 80 dan ortiq maxsus texnika va mexanizmlar kuchidan foydalanilmoqda. Shu bilan birga o'rilgan g'allazorlarni somondan tozalash, shudgorlash va ekin ekishni boshlash jarayonlari ham qizg'in kechmoqda. Asosan g'alladan bo'shagan maydonlarga sabzavot, poliz, dukkakli, moyli ozuqa ekinlari ekilmoqda.